Odamlarning orasida ikki xil toifa odamlar bor. Bittasi Mercedesni yaxshi ko'radi, ikkinchisi BMWni va ular har doim spor o'ynashadi. Qaysi biri zo'r, qaysi biri kuchliroq. BMW muxlislari bu ruldagi kayf, bu xarakter, bu nazorat. Mercedes-Benz tarafdorlari esa komfort hal qiladi, vazn hal qiladi, nom hal qiladi. Bu bahs yillar davomida tugamaydi. To'g'risini aytganda, O'zbekistonda eng yoqtiradigan modellari Mercedes G-lik va S-Class. Va bu mashinalarni ko'p joylarda yaxshi ko'rishadi. Mercedes-Benz G-Class to'rtburchak, baland, darrov tanilgan, yillar davomida shakli deyarli o'zgarmagan, lekin baribir trendda. Mercedes-Benz S-Class kata, yumshoq va jim, qora kuzov, tonirovka, uzun baza, ko'pincha to'y kortejlarida S-Class oldinda yuradi. S-Classlar G-liklar kolonna bo'lib. Aytgancha, kortejlarda hozir faqatgina Mercedes emas. Kortejlarda endi Genesis G80 ham, hatto Genesis G90 ham ko'rinyapti. Genesis ham premium segmentga ishonch bilan kirib keldi. Rasmiy kolonnalarda ham Genesis va G-liklar ko'rinishi mumkin. Hamma qimmat ko'rinish xohlaydi. Shuning uchun BMW bilan Mercedes bahsi bu chiroyli gap, lekin bir narsani tan olish kerak. Qora kortej o'tayotgan paytda hech kim uni motorini so'ramaydi. Hamma telefonini olib videoga olishni boshlaydi.